Assalomu alaykum Ummat TV kanalining aziz tomoshabinlari va mehribonlari. Sizlarga sog'lik salomatlik tilagan holda bugungi mashhurlar ko'rsatuvini boshlaymiz. Ya'ni bugungi mashhurlar ko'rsatuvimizning navbatdagi mehmoni Asror guruhining solisti Ma'ruf Mahatov bo'ladi. Avvalambor xush kelibsiz. Taklifimizni rad etmasdan bizni studiyamizga tashrif buyurganingiz uchun sizga katta rahmat deyman. Avvalambor assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Aziz sanatkorlar, hamaringa yaxshi kayfiyat tilaymiz. Omad studiyasiga omad yana bir bor tilaymiz. Rahmat qolamiz mana shunchalik shunaqa studiyalar bilan ishlab yo'qlaganlaringa rahmat Dilshodjon. Salomat bo'ling. Ma'ruf Mahatov 1977 yil 2 iyul ziyolilar oilasida tavallud topgan. Oilada katta farzand bo'lib, 1999 yili san'at sohasini tanlaganlar. 2000 yillari xalq orasida Asror guruhi nomi bilan tanildilar. Ma'ruf Mahatov hozirda oilali bo'lib, 3 farzandning sevimli otajonisidir. Yoqtirgan ranglari oq bo'lib, bo'sh paytlarida sportning futbol turi bilan shug'ullanib turadilar. Ona jonlari Gulchehra opamizning duolari bilan bugungi ko'rsatuvimizni boshlab oldik. Ko'plab muxlislaringiz, muxlisalaringiz sizni va Xushtekani yaxshi tanishadi. Ya'ni sizlar hamkasb sifatida Asror guruhini yaratib kelgansizlar. Azaldan bu narsa ko'pchiliklarni esida qolgan to'y va marosimlar boshqa mana quvonchli kunlarda xizmatlaringiz ayamay kelgansizlar. Men sizlar bilan bog'lanishda ancha harakat qildik. Mana shu bugun xudoyim nasib qilgan ekan, mana shu bugun tasvirga olish nasib qilgan ekan. Sizni muxlislaringizdan ko'plab savollar kelgan, javoblar kelgan. Biz ayrim savollarni terib olib sizga yo'llashga harakat qilamiz. Ve mashhurlar ko'rsatuvimizning birinchi savolini sizga berayotgan bo'lsak, ya'ni san'at sohasiga kirib kelish jarayoni qachondan boshlangan, necha yoshingizda, shu haqda muxlislarimizga gapirib bersangiz. San'atga men 1992 yil o'zimizni Xo'jand shahriga Sodirxon Hofiz muzikani uchilishiga kirganman. Shu 92 yildan san'atga kirib, mana shuncha yildan burun sekin-sekin ijod qilib, asnanoy chiqqanimiz 2000 yildan gruppani kuchaytirib, yonimdagi mana muzikantlarim Xurshidjon Murodov ayrim sabablarga ko'ra kelolmay qoldi. Safar dedilar. Mana hozir o'zingiz bilasiz nimalar bo'lyapti. Karantin mana shunaqa narsalar bilan kelolmay qoldi. Lekin birga ishlab turibmiz. Yangi qo'shiqlarni qilib qo'yganmiz. Joyi turibdi o'zini ovozi yozayotgan. Xudo xolasa kelib qolsa yana yangi qo'shig'imiz birgalikda yana davom etaveradi. Sizni ikkinchi savolga o'tsak, Xushtaka bilan sizlar Asror guruhini yaratgansizlar. Asror guruhini sababi bizi... Ya'ni Asror guruhi nomi, ma'nosi nima degani o'sha haqida. Asror guruhi deb endi biz nomi sir degani. Sir. Shunga Asror guruhi deb yangi chiqqanimizda Xurshidjon bilan Oybekjon Po'latov klavishnigimiz bor edi. Mani sinfdoshim bo'ladi, birga muzikani maktabiga birga borib Xurshid tugaraklarda maktabda birga qo'shilib yurardik. Ana shunday qilib hammamiz birgalik bo'lib shunaqangi qilib Asror guruhi chiqib yaratganmiz. Ko'pchilikda qarindosh deyishadi. Sizlar qarindoshlik o'rtalaringizda ishlar ham bo'lmi? Yo'q, Xurshid bilan qarindoshligimiz yo'q. Biz shu maktabda tugaraklarda birga qatnashib birga keyin Oybekjon Po'latov klavishnigimiz bizni shular bilan birga birga Asror guruhi deb nom qo'yib sir degani shunaqangi bo'lgan edi Dilshodbek.
Rahmat cevaplarınız için. Nabattaki soru olsak. Bir neçe yıllar aldın bizi ve muhlislerimiz haberleri bu. Tuylarda kub kub konuşlu marasımlarda katlaşıp yiyensinler. Ve şimdi vaziyette buldu ki asrar grubu sanat sohası tuhtatıldı. Yani Dabdurus'tan yok olup kaldılar. Bunun sebep ne oldu? Bunun sebep açığını açsam bir tuyga gitip oldum ben, Rusya'ya gitip oldum. Hizmet buna gittim. Rusya'ya bir gitip oldum. Bir de bana uzun kaldı. Bir önce safarda yürüdüm. Oğul tuyga gidiyordum. Hizmet buna. Borup ki yanımca yine bir de şovşu kulüfü de ben buldu. Şimdi kendi ajrashib ketibdimi, shunaqangi so'zlar bo'lgan, gaplar bo'lgan, lekin bunaqangi narsalar bo'lgan yo'q. Keyin kelgandan keyin ayrim sabablarga ko'ra Xurshid ketib qoldi bu yerda. Ana shunday qilib keyin bir ikkita yangi qo'shiq yaratdik, shunga qattiq kirishib ketdik biz. To'ylar ham purimga qoldi, shunga klip qilib, nima qilib, shunga vaqtimiz ketib qoldi bizni. To'g'risini aytsak agar, ana shunga sal yo'q. Kuplana, kuplana gapsuzlarga qaraganda mana shu to'xtalish sababları o'rtalaringdagi qandaydir janjal tufayli yoki bo'lmasa mojaro tufayli sizlar ajrashib ketgan ekansizlar, ya'ni ikkiga bo'lingan ekansizlar, mana shuni hisobidan asror guruhi to'xtatilgan degan gapsuzlar, ya'ni menga ham shunday savol berilib kelganki, ya'ni o'rtalaringda janjal bu gami, yoki bo'lmasa janjal orqali shunday asror guruhi to'xtatilgani. Ya, bunday bo'lmagan. To'g'ri aytyapsiz, lekin mana o'zimga ham ko'p shunaqangi savollar bo'lib, to'yga qo'shib bo'lmagan paytda, o'zim to'ylar ikkita bo'lib qolgan payt bo'lgan xizmatda qo'shib boshqa to'yga ketib qolgan, men boshqa to'yga ketganman, ajrashib ketganmiz. Sen bu to'yga bor, bo'lmasa men bu to'yga boraman deb sezongarchilik deydi san'atkorlar. Ana shunaqangi bo'lib biz ajrashib, ajrashib, sezon paytida u boshqa to'yga ketib qolardi, men boshqa odamlar o'ylaganki, bular ajrashib ketdi, yo, bundaqangi narsa bo'lgan yo'q. Hozir ham birgamiz, qo'shiqni birga yozamiz, bir kublet men aytsam, bir kublet qo'shiqdiki, bundaqa narsa bo'lgan yo'q. O'zimni ham aytishgan bu gaplar bo'lgan. Yo, lekin bundaqangi narsa yo'q. Birgamiz haligacha. Do'stingiz Xurshidjon Murodov haqida kamini gapirib bersangiz, ya'ni qanday insonlar? Xurshidjon o'zi oilaviy deb olib qarasak, otalari katta san'atkor, Sharof aka do'rash. O'zi zo'r o'qishda ham aslida pianinani bitirgan bola u ham. Biz baribir qo'shiq aytishga qiziqardi. Yonida aka deb birla birga qo'shiq aytib, nimasi zo'r, nima deydi, intilishi zo'r. Birga keyin men aytardim. Bir kublet, bir kublet, men aytaman bir kublet aytsa, ikkomizni ovozimiz bir-birimizga tushib qoldi, qovushib. Ashida qanday qilib chiqsak, endi chiroyli chiqdi, gruppamiz yaxshi bo'lib, chiroyli bo'lib. O'zlaringni qo'shiqlaringdan nechta qo'shiqlar yaratgansizlar va arada kliplar olinganmi? Nechta kliplar bor, nechta qo'shiq mualliflari sizlar? Asrar guruhining o'zining shaxsiy qo'shiqlaridan. Qo'shiqlarimiz mana to'ylarga borsak, birinchi to'ylari kelinchak degan qo'shig'im bor, o'zim yaratganman. Kelinchakni o'zim yozganman, o'zim yaratganman. Ayolim bilan birga yangi uylangan paytimda, yig'ilib kelgan paytda ayolim ikkomiz o'tirib shu kelinchakni o'zim yaratganman, o'zim qilganman. Shuni shunday qo'shiqdan boshlayman. Keyin mana hozir to'ylarda nima bo'lib ketdi, nima deydi buni? Dusatmaydi olan qo'shig'imiz. Ruschasiga esa shlyager bo'lib ketdi. Keyin Anor Anor qo'shig'imiz bor. Uni Uktam Hakimov ustozim tabriklab ketgan manga. Ham bastalab ham o'zini qo'shig'i, shu qo'shiqni manga berib ketganlar. Shuni qo'shiq o'zimizni qo'shiqlarimiz. Bayda yaratib qo'shiqlarimiz ko'p. O'zimiz yaratgan qo'shiqlar. Hozir yana yaratyapmiz qo'shiq.
Şunga Kurşidjonni kutib turibmiz. Endi joyi bor Kurşidni aytayotgan joyi. Shunga kelsa yana davom etaveradi. Yana yangi qo'shiqlarimiz. Xudo xolasa. Rahmat Ma'ruf aka javoblaringiz uchun. Ancha muxlislarimiz sizni qo'shiqlaringizni tinglab, qo'shiqlaringizni sog'inib qolishgan. Shu arada kamgina shu shogirdlaringizni, ya'ni asosiy shogirdlaringiz haqida gapirib bersangiz va undan keyin muxlislarning talablariga binoan jonli ijro etsak. Mana shogirdlarim mana hozir bu ham ko'zga ko'rinib qolgan Asliddin Azizov shogirdim bo'ladi. Ibrohimjon degan shogirdim bor. Mana hozir qolaversa yangi ish olib boryapti. Yana o'zi sasab qilib o'zi ustidan ishlab boryapti. Akbar Ali Soyev shu studiyamizga tashrif bergan shu balani agar taklif qilsak. Aziz mehmonlar, marhamat, Ma'ruf akamning sevimli va ishonchli shogirdlari Akbar Ali, Ma'ruf akaning sevimli shogirdlaridan biri ekansiz. Bu insonni qaysi jihatlarini siz o'zingizga yaqin oldingiz va qaysi jihatlarini o'rgandingiz? Shu haqida gapirib bersangiz. Shu ustozim oldiga keldim. Ustozim aslida menga qarindosh bo'ladilar. Ustozim oldiga keldim. Aytdim, mana shunaqa qilma shunaqa. Juda qiziqaman. Shunga bir ijodlarimga yordam berasiz desam, mayli dedilar. Tangini yordam qildilar, Xudoga shukr. Umrlari uzun bo'lsin. Keyin shundan to'yga olib chiqib, xalqqa ilki tanitishni boshladilar. Shunday qilib biz ham sizlardan qarzdan ketdik. Mana muxlislarimiz va tomoshabinlarimiz oldida imkoniyatingiz bor, ustozingizga tilagingiz, marhamat. Endi ustozimga tilagim, ilohim sog'-salomat bo'lsinlar. Ijodlarini yana shunday undan ham baland bir cho'qqiga chiqishlarini xohlayman. Ota-onalari baxtlariga sog' bo'lsinlar. Ustozim baxtiga onalari sog' bo'lsinlar. Ilohim hamisha ulug' panohda bo'lsinlar. Rahmat. Ma'ruf aka, boshida aytganimizdek, muxlislarimizning arolarida jonli ijrodan bitta bu sen degan ekanlar, ya'ni savollarimizdan birida shunday aytilgan. Qanday qo'shiqni g'oya qilib berasiz? Ustozi qo'shiqlarini anor anor qo'shig'ini tashlab ketuvdilar. Bir kuplet bo'lsa ham muxlislarimiz uchun. Marhamat. Anor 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 yori manasti, dil zori manasti, gul gul zori manasti. Hey anor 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 yori manasti. Zori manasti, gül gül zori manasti. İşkan be kararam, anor tu sad ne daram. İşkan be kararam, anor tu sad ne daram. Alayatun baraf torat muharak, baraf tarik gülü narat muharak. Şunidam ki tiyari nam girifti, şunidam ki tiyari nam girifti. Bayari nam girif zorat muharak. Hey anor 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 yori manasti, dil zori manasti, gul gul zori manasti. Hey anor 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 yori manasti, dil zori manasti, gul gul zori manasti. Ishqam be qararam, anor tu sad nedaram. Ishqam be qararam, anor tu sad nedaram. Hey yeshe, rahmat Ma'ruf aka, jonli ijro uchun. Muxlislarimiz ham ancha xursand bo'lishi degan umiddamiz. Va mana shunday jonli ijrolar xususida savollarga o'tsak, navbatdagi savolimiz Facebook kanalimizdan kelgan ekan. Ya'ni to'y marosimiga borgan paytlaringizda, xizmat paytida qiziqarli voqealar bo'lganmi? Shu haqda kamgina bo'lib gapirib bersangiz. Qiziqarli voqealar ko'p bo'lgan bizda. To'y paytida ko'p bo'ladi. Eng qizig'ini gapirib bersangiz. Qizig'i
biz to'y deydik, ikkinchi to'yga o'tib ketishimizga hali 4 soat 5 soat vaqt bor edi. Shu arada bir odam keldi, isfaraga to'yga dedi, shu tabrikka borib ikkita qo'shiq aytasan kelasan dedi. Men o'zbek qilolmayman bu ikkinchi to'yimga aytsam. Tez olib borib kelaman dedi. Ya xo'p deb bu to'ydan chiqib shu tabrikka ikkita bo'lsa yegan emas. Borib bu yerda qolib ketganmiz, bu yerda ansamblimiz qo'yib bir payt shunday kelsa nasrenin bo'lgan Xurshid ham qolmaganda, Xurshid ham ketgan, birga ketganmiz. Bu yerda muzikantlar to'yi o'tkazib shu yo'l-yo'lga shu ikkita ashula qolganda shunday kelib aytib endi o'ldim to'yi egasidan deb shunday kelib ashulani aytsam to'yi egasi shunday kelib ikkita ashula aytsam shu bilan yor-yor dedim. Mani yo'lig'imni ham bilmagan ekanda. Ana shu qiziq bo'lganiki shu muzikantlarimiz balla shunchalik zo'r to'y olib borganki o'zimizdek qilib shu to'yi bilmagan ham to'y egasi biz yo'lig'imiz. Chiroyli o'tgan kelib ikkita degan yor-yor aytasan siz chiqib pulimizni ham hammasini berib rahmat deydi. Aynaqa qiziqishli bo'lganda biz qo'rqib Xurshid bilan nima qilamiz endi deb kerak edik. Tushunarli. Rahmat javoblar uchun. Mana boshida bizdan jonli ijro etdik. Maylimi agar ruxsat bersangiz shogirdingizdan ham bitta jonli ijro etsam. Mayli. Mayli albatta. Marhamat. Bo'lmasa, ustoz san'atkor. Ajoyib san'atkor. Mana eng sevimli san'atkorimiz ham bo'ladi. Bahrom Nazarov ijodlaridan Qaro qaro degan qo'shiqlarni aytib beraman. Bahrom Nazarov, ya'ni O'zbekiston xalq artisti, Bahrom Nazarov. Shularning ijodlaridan mana ham aytib beramiz, harakat qilib qo'ldan kelguncha. Rahmat jonli ijroingiz uchun. Biz kutilmagan bunday qo'shiqdan juda ham xursandmiz. Ma'rifaga navbatdagi savol bo'lsak, ishonmagan har bir insonning o'zida ishonmagan orzulari bo'ladi. O'sha orzularingiz haqida gapirib bersangiz. Endi orzular va deydi, har kim ham o'zida zo'r-zo'r orzulari bo'ladi, shunga yetishay deydi. Xudoga shukr, orzularimga yetganman. Kelajakdagi niyatlaringiz? Kelajakdagi niyatimiz zamonamiz avvalasi tinch bo'lsin, sog' salomat bo'lsin. Ustozlarga
omad tilayman ustozlarimizga, muxlislarimga omad tilayman. Shu muxlislarimiz qanchalik bizni qo'llab-quvvatlab tursa, biz yana bizni ilhomimiz kelib, biz yanada ishlayveramiz. Rahmat javoblaringiz uchun. Mana aziz tomoshabinlar, mashhurlar ko'rsatuvimizning navbatdagi soni oxirlab qoldi. Sizlaringiz, tomoshabinlarga tilaklaringiz, niyatlaringiz. Avvalasi Omad televiziyasiga kattakon rahmat. Shunchalik mana shu san'atkorlarni qo'llab-quvvatlab yuribsizlar. Bizni ijodimizga sizlar nima qo'shyapsizlar? Ilhom. Ilhom qo'shyapsizlarki, yangi qilib yana chiqay, yana yangi qilib, yangi ko'rsatay deb shunday qilyapsizlar, muxlislarga yetkazib beryapsizlar, muxlislardan shunaqa savollar kelyapti. Muxlislarimizni biz san'atkorlar birinchi o'rinda biz muxlislarimizni yaxshi ko'ramiz, hurmat qilamiz. Muxlislarimiz sog'-salomat bo'lsin. Sizlarga omadga yana omad. Rahmat. Televiziyasiga tez-tez yangiliklar kirib tursalar, biz ijod qilib turaversak. Rahmat. Mana aziz tomoshabinlar, bugungi omad mashg'ulot ko'rsatuvimizning navbatdagi soni o'z yakuniga yetdi. Sizlarni fikr va mulohazalaringizni kommentariyada kutib qolamiz. Sog' salomatlikda ko'rishguncha, xayr.